postni boshladik. Bunda yuqadi, beshdan mumqay. Bunda yuqishini, keyin chiqishlari ham to'g'ri ekan. Bilmasin, din bo'lsa yinada tushadi, katta-katta tushadi. Ko'rilasini to'g'ri beraylik, ham ko'rilasini to'g'ri beraylik. Ko'rilasini chiqishlarini mana ko'ryapsizlar. Yuqishligi endi bu tepadan ko'ringanda aniq ko'rinadi. Qatta o'ta yuqish ekan janoba. Telefon qilasizlar. Yoshidan, rasa 3-chi bolasi ochilgan paytda sut kerakalarga yaxshi sigirimiz. Ozdan qilib berdilar. Nargina ko'rsatamiz hozir keyin. Assalomu alaykum a'zolar, sizlar bilan Zohidulla shopping videomiz sotiladigan ikkita sigirimiz bor. Shved deganlar bunaqa shved sigirimiz. Biz qora deganlar qora sigirimiz. Ularning ahnovasini aytib o'tiladi. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga dushanba, sanamiz 20 fevral 2023 yil, manzilimiz Andijon viloyati, Shahrixon tumani. O'zi yaqinda telefonlashib kelaverasizlar, ko'rib turgan nomlaringizni oxirida o'zgartirib o'tiladi. Qiziqqanlarga xullas bular ma'lumotlarni qilib aytib o'tiladi. Kechkardagi mollarni oxirida ko'rsatib beramiz-a. Hozir ko'rsatib beramizmi? Kechkardagi mollarni mana ko'rib olsalaringiz, qiziqqanlarga 6 oylik, 5 oylik, 8 oylik ekan bor ekan. Ularga 11 oylik ekan bor, 8 oylik ekan. Shular ham sotilaveradi, qiziqqanlarga mollar serob. Telefon qilaverasizlar, bularni endi ko'rsatamiz-u, hozirlarni qilib ko'rsatib o'tiladi. Birinchi bo'lib tishlarini ko'rsatishni boshladik. Katta-katta uchakida entolyapti aka. 8-inchi. Shu bosgan bo'lsa, mana ochilgan bo'lavasiz, ochilmagan aka. 8 kuyapti. Ha, shuni farqlar bilmaydiganlarga ochilib qolgan bo'lsa, demak, tish bosgan bo'ladi. Tish bosgan bo'ladi. Buni ham ko'rsatamiz-da shuni. Keyin. Keyin ko'rsatamiz. Birinchi bo'lib shvetdan boshladik. Bolasi xunajimmi? Bolasi xunajim. Mesni o'zimizni shvetlardan yon deb bo'lasiz, lekin dadil bo'lib qoldi janoba. Ko'rsatishni yaxshi ko'rsatamiz. Mana yurib tashqariga chiqib, ko'chada ko'rsatamiz. Bolasini olib qo'ying. 10 kunlik buzoqcha, yelkasi qani. 10 kunlik bo'ldimi shu? 10 kunlik bo'ladi. Lekin dadil berib tagida 10 kunlik bo'ldi. Bunday yo'q lekin. Polvonmi kesib janoba. Bolasi xunajan, lekin novosdan kami yo'q, to'g'risi polvonligida. Nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi. Ichidan ko'rsatgan. Yuragini ko'rsatdik-a. Yuragini ko'rsatdik-ku, mana 3-chi bolasi, bolasi xunajan. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deganlar ekan. Yuragi 8 yurak. Ichamadigan, o'zi o'zgartirgan, yopib qo'yadigan, sovuq. Sovuq beramiz-a. Mumqoy. Ketib olmay yerga. Xudo xolasa yuvoshligini, sut chiqishini ko'rib olamiz, turib ko'rib olamiz. Bo'yishi 1.25 atrofida, oshiroq ham chiqsa kerak. 1.30 yaqin. 3-chi bolasi, mesni shved kishqozlariga, shved chiroqlaridan. Yuvishtirishida ko'rinishda nuqsoni yo'q. Aka, yeb ichi yuvoshligi, sog'lomligi, hamma javob. Javob beriladi. Baxsa 15 ta. Aha. O'tishmasi 12 ta. 12 ta beraman. Unak litrga beriladi. Birchini qaymog'i bor, kattasida 12 litr sut. Agar yaxshi baq, sizlarga o'sha baqalsa, agar 15 litr beraveraman. 15 taga atalar yemish silosmaysiz-da. Beraveradi. Yo'q. Yebich sog'lomligi ham joyida, janavarda sut ko'pidan. Ha, bu bozamazaga chiqmagan xolasa. Hali o'ylanganlarga yaxshi variantdagi sigirimiz. Lekin o'zi yo'g'onligi, yebich ko'rinishi joyida. Pulini arzon qilib ayting, kelishtirib. Aka, 16 million 500 ming deyapti. Kam bor? Kam bor. 16,5 million kam bor. Dastavkasi ham bor. Qilib beraveradi. Samarqandga ertaga bitimon sotgan aka. Aha. Agar bo'lsa qo'shib jo'natib olaman. Agar momodina qolsa orzaroq qo'shib jo'natolaman. Bitimon sotgan aka. Shu narx ichida Samarqandga ketursin. Ketaveradimi? Kelishlarda. Shu narx ichida misol uchun Samarqandga hozirgacha mol bor. Agar ulgurib qolsalaring billa 1 million ertaga erta bilan yo'lga chiqadi. Olib qolsalaring undan xolasa billa ketaveradi. Osonroq, arzonroq, keyin yaxshiroq ham bo'ladi. Yuvishtirishini ko'rdik, yuvishtirishida ko'rinish nuqsoni yo'q. Chiroyliroq bola berdi bola ham. Endi Samarqandgacha-da, ashu yo'lni hisobni olaverasizlar. Samarqand, Urgut, Oqsaroy. Samarqandgacha bu yoq Toshkent, bu yoq naqa bo'laveradi. Toshkentga nasib bo'laveradi. Telefon qilaverasizlar, menimcha ma'lumot yetarli bo'ldi. Savol bersak, kelishlar. Telefon qilaverasizlar, turishini ko'rsatsizlar, turishi zo'ridan, chiroyliroqdan deganlarga. Haqiqatda chiroyliroqdan, yelindoridan. Ikkinchi sigirimiz ichini ko'rsatamiz. Ortiga mana buni ham. Bu entolyapti, og'iz ochilgan yo'q, tepasi g'ajrayar yoki, tishi bosgan yo'q, 8 ta aka. 8 ta chiqib bo'lgan yo'q. Opa-singillarim. 8 kuyak. Kuyak 8 kuyak ana aniq ma'lumotlar ham aytilyapti bilmaganlar uchun buni ko'rsatamiz. Mana yuz turishini ko'rsatishni boshladik. Buni ham bolasi xonajin ekan-a? Xonajin. 6-kunchi kun. Bu ham o'zlaringizda tug'ilgan. 6 kunlik bo'lgan bolasi. Bozor chiqmagan bolasi. Bunda xolasi bozor mazaga chiqmagan. O'g'iz ajragan ekan-a? O'zidan chiqqan. Yondi bolasi 3-chida bunikimi? 3-chi bolasi. Yon 3-chi bolasi. Bo'y hozirgi shvetdan ozgina pastroq u. Lekin yelini yaxshi ekan. Suti qancha buni? Aka 12 so'rayapman aka. 10 ta olasan aka. Beraveradi 10 litr. Baxsa aka. 10 ta ham baxsa aka. Ey, bax yesa.
Hakikaten. Ya yaxshi baxsalar, ya yaxshi yetib tursa, xolasi 10 litr. Bunak litr hozir kunda sog'ilyapti, deyilyapti. 10 litrga berilaveradi. Yuvishni shuni ko'rsatasizlar. Yuvishni, yuvishni salomligi, hali javobacha. Ayib yo'q molni, xolasi nuqsoni yo'q. Bolasi ham chiroyli ekan. Ozi emas, ikki ham zo'r ekan. Etvosh yaxshi ekan. Orqalari tek kesib baland ekan, ko'rinib turibdi janova chiroyli mol. Bolasi ham chiroyli, toza ekan janova. Yebich salomligida ham molda ayib yo'q. Hamma yo'q joyda. 10 litr sutga. Buni ham arzon qilib bering, kelishtirib. 11.5 million so'm kam bor. Sizni ko'rdinglar, agarda shu momoda bilmaganlarga o'z ko'rsatsizlarni biz biladi ular. Maslahat beraveradi, yosh ekan haqiqatda. 3-chi bolasi yo'qsha. Bu bo'yningichga bor. Nima xolasi haqiqatda bo'yningichga sut beradigan ro'zori bo'libdi, sut ko'pidan. 11 dedingiz, qanchasi? 11.5 million. Bunda ham hozirginda qada, to'g'rimi? Hali kelishilganda Samarqandga ham, Mobodaga. Uchta ham. Uchta ham sug'oradim. Mashinaga uchta ham sug'oram. Hali bitta, ha? Sug'oradi. Hozirgi bitta sotilib bo'lgan bilan hozirgi kelarsa deb olmoqchi bo'lsa, yana ham yo'l kerak arzonroq bo'ladi. Tashlab ketaveradi. Telefon qilaverasizlar, menimcha kelishiladi. Sharoit ham yaxshi payt bo'lib qoldi. Zakalat tashlab bersa, endi zakalatmi? Bu hammasini tashlab bersalar ham shu mol borishiga, lekin javob berishadi Momodaga. Biz mana ularni bilamiz Momodaga. Hali aldaydigan bolalar emas Rostam. Telefon qilaverasizlar, pullarini tashlasalar, shu molini pulini kelishib olsalar bo'ldi. Shu mol boradi haqiqatda. Boshqa bola qo'shib qo'yamiz aka. Shu bola haqiqatda. Bolasligini bilib boradi. Telefon qilaverasizlar, endi savol beramiz. Yuvoshligini chiqishini ko'ra olamiz. Endi savolni boshlaymiz. Mana o'zimiz yemayapti aka. Ichim ushlab yuboryapti. Mayli edi, savolni. Yuvoshligini turishini ko'rsatsangiz, chiroyli bo'ldi. Savol beramiz hozir. Dimlangan yo'q bo'ladi. Soat 9 ham bo'ladi mana. Shu bir mahal ozgina vaqt o'tgan o'tib qoldi. 10 bo'pti aka. 10 bo'pti. Bir soat o'tgan sog'ligini vaqtlasa. Dimlangan yo'q bo'ladi. Uchun bir mahalga sutini mana sog'ib berishni ko'rsatamiz. Endi o'zimiz o'tib qo'yganini oshirib berish mumkin. Boshni boshladik. O'ta yumta aka. Ekdam. O'ta yuvosh ekanam. Keyin chiqishlari ham zo'r ekan. Dimmasin, dim bo'lsa yinada tushadi. Katta-katta tushadi. Ko'rlasin sog'ib beraylik ham. Ko'rlasin sog'ib beraylik. Ko'rlasin chiqishlari mana ko'ryapsizlar. Yuvoshligi endi bu tepadan ko'ringanda aniq ko'rinadi. Katta o'ta yuvosh ekan janoblar. Telefon qilaverasizlar. Yoshidan rosa 3-chi bolasi ochilgan paytda sut keraganlarga yaxshi sigirimiz. Ozdan qilib beriladi. Nargina ko'rsatamiz hozir keyin. Oxirlab qolyapti, yana ko'rsatib qo'ysak. Chiqishlarini ko'ryapsizlar. Lekin yuvosh ekan janoblar, qimillab qo'ymadi. Haqiqatda dumi ham haqiqat turib menimcha. O'ta yuvosh, keyin o'ta nima desa ular aqlliroq ekan. Ayol kishi sog'sa ham shu suzishdi. Tanlamaydi. Tanlamaydi. Ikkita qizni ikki yana davoladi. Qayerda xola kelganlar ikki tomonidan sog'sa ham. Mana xola xolasi. Xola xolasi. Qizib ketib. Lekin chiqishlariga gap yo'q. Janavar yuvosh ekan. O'ta yuvosh ekan. Sunaxtalik haqiqatda ham. Sunaxtalik bo'ladi, bo'ldi. Nima urushyapsan? Xo'p, kelsa yana bo'ladi. Nima doim bo'ladi. Bu videoni keyinroq ko'rayotganlarga telefon qilaverasizlar, aytib o'tilgan, shu ko'rib turgan nomlarni aytib o'tiladi. Sigirlar, bo'g'ozlar, yetim mo'jizalar ham bo'lyapti. Yetim mo'jizalar, xuddi shved xonajilar bo'ladi. Bo'ladi. Hammasidan bo'ladi, telefon qilaverasizlar. Mendan so'rayotgan yetim bo'lsa ishqozlariga ham, olaman deganlarga ham telefon qilaverasizlar, shu bolalarda ham bo'ladi. Men doim aytamiz, yana eshitmaganlarga aytib qo'yilyapti. Lekin chiqishlarini ko'ryapsizlar, men faqir to'ldiray deb qoldim. Faqir qana aka? Charchada tushyapti. Janavar hali xalaq bermasin deb dumi ham qimillamas ekan, eng qizig'i oyog'i ham qimillamas ekan. Shu ham turganda ekan, hep ashni baylab bo'lsa. Kashi qaytadi. Men oyog'i qimillamagan molni ko'rgan edim, lekin dumi qimillamagan molni to'g'risi anchadan beri ko'rmadim shekilli, adashmasam. Men ko'pchilik ko'rmagan gapni ochiq. Dumini ham qimillatib qo'yadi. Endi yozda pashada bilmadim, hozir umuman qimillatmayapti. Janavar.
Doldurdun. Doldurdun. Hı hı. Şimdi bolasını koyabilirsin. Bolasını Yakup öyle bu yıl kolu yiyorlar ki yani yiyorlar. Ben şu an şu kadar geliyorum. Özü hamasın kolu bolası hamam olup kolu. Bolası ki özü mal olup kolu özü. Kolu alıp savalım da gençlerim. Kolu. Sen koyudur ha? Yok bu kolu sapsarak. Sapsarak dönüyor ki. İdil aynı kolu. Telefon kullanırsa benim için malum atı talip oldu. Hazırına kumlar bu gelip. Kuttum sol çizip böyle yandı tutuyor. Hani yandı kumlar bir de ki. Yandı kumlar hem malal. Lakin o tahakkalıyım olayken esliyken. Sana bak. Beş gitti. Beş bakalım aslında mal gizli. O da yavaş ek. Şimdi nabat bana ikinci sigarımız gibi. Şimdi bu su zor bu su yüzgeler gibi. Kaymaç çabada gelirler. Savaşta başladık yani. İçem kolu olup olay. Bir sürü zaman yerse o. Yok hiç olsa bu duyuyor. Bu kadar. Peki bu ne yapıyoruz olarak yani? Yapıyor şimdi. Ben bu su yüzler uçuyorduk. Hatta kattı uçuyorduk mu? O ne yapıyorlar hemen gözlerle. Doğrusu. Köylesini sağlışını gözettik. Şimdi onu nüzadan görmüş Yine var. Bu ne yuvarlığı yiyiz, çıkışları anakla görülüyordu, bana telefon kolu arasıyla. Olayısı bu ne ahırı gösterdiğiniz, hangi soğuk yani. Cüp olamazsın, hadi mi olsun, arzan kolu yani? Gelişlerdi, doğrusu arzan kolu belirlerdi. Abi cüple boy yenge, doğayın arzan kolu şey yaptı. Şunun için köpçe cüple boy yaptı. Ortada bir. Ortada bir kızı kışlığı koysak. Yok da damasın o kadar sol gitti var. Git ala gibi doğru olasın. Bana kaşık kaytarısı başladı. Kaşık kaytarısı başladı vardı bu sigara. Yavaş eken. Karvası yok. Kaşık kaytarı yaptı ki demek. O da yavaşla giden. Dala ola. Doğru olasın. Yine ahırı da yapmayalım. Bana bu pahalı diğerli bir sigara. Bu soğuk yiyelim. Bu soğuk olmayan. Soğum aradık ki ben ciddi soğudum kola sonra su çıkardık ki bana. Bola seyir verildim. Moşnik geldi olsun moşnik'e su çıkardık. Süt ki ya, süt ki ya. Karat bir işte. Şu an diyelimde ki bana. Otul yapıyordu. Şimdi kette pakarge kuyulu yaptı yani görüyor sütler. Kilesi girdiğin sütünü bana bitti kılındı. Dolu edip boğuldu. Kızık kalınca malum otlar yeterli bir oldu ki. Hem köşünün telefon konu soru olasılar. Şivet dekeller ki şivet sigirimiz. Kora dekeller ki kora sigirimiz. İkilesinin cüble bolamansıyla yeniyen. Dokulasa kilişler. Aşkın evladan az bilader bu mu bu zeyle? Ne için? Telefon numarı da edin yani. 88'li. 837. 66-63. Alo kaç kursan? Telegram WhatsApp'la bor. Telegram bor. Telegram bor. Uzay yakında yazsalar yine cevap verirlerdi. Telefon kısa yine cevap verirlerdi. Bizi düşüngenlerge, kolla kuvvetlip durgenlerge, kette gen rahmet edip olalım. Çünkü o şeyken, bana ahtaragenlerge videonu patilisek orasıyla. Dokulası. Ahtaragen köke kandaş olay yardım pola. Sağ bol ile selamat bol ile. Yeni rakı rütbeler ki daim bol ile. Gülle ne iyi dedi sonra genle kızık kanla köz koysa. Soğan bey alacak ya. Hı hı. Silios bey alacak. Bunu silios. Silios en bor. Silios. Tükür sen. Belki bana ki bir daim alacak. Kımbat ne yapalım. Şimdi o her daim en basa. Lekin ha? Ha. Asosan. Asosan bir adı ona silios belirledi. Soğan belirledi. Uzu bıçağı belirledi. Uzu bıçağı bak yani. Atalayan belirledi kendi. Atala uji naqlanadi. Shu kechda bahsamiz hozir shu turishda. Bir xillik, bir jonlar. Kattasi kichkina, kattasi katta emaydi. Bir xillik. Bir xillikda. Sigirlar shu turishda mana baqiladi. Shu turishda bahsalar ham do'stlar ham. Naqa o'zi bo'lsa, endi ko'pchilik biladi, u ko'rinayapti shekilli. Sog' bo'ling. Erinmasdan mana sizlarga ham ko'rsatib qo'ysak, sizlar uchun endi nima desa bo'ladi? Ko'pchilik so'rayapti, yangicha mana donligini, ozgina doni bor xolos, jahl zo'r emas. Slyos o'rtacha ekan. Lekin shu turishda baqiladi.